Assalomu alaykum, Karvak avtosavdo muxlislari. Подписчик lar, sog' omonmisizlar hammangiz? Yaxshi yuribsizlarmi? Hormang, charchamang. Bir mazal traktor qo'yib bering sizlarga, xudo xolasa. Traktorimiz 22 23 23 mingga yurgan. Родной 100%. Ishlar ham аккуратный. Avtomat lyuks xili. 244 millionlik. 10 million so'm pul bilan otlarni o'tirib berib beraman. Ya bo'lmasa 3 million menga bersangizlar, o'zingiz расход ini to'lasangizlar, aparmay pulini, nomer pullaringiz berib beramiz. Shu mashinamizni. Mashinamiz ajoyib top-toza mashin. Mashina в общем gap yo'q. Hamma joyini ko'rib tekshirib olganmiz. 100%. Aniq, ishonchsiz mashin, shu elatimiz mashina. Oylik to'lovimiz nechadan chiqadi bu? 5,5 milliondan chiqadi ekan. 5,5 milliondan chiqadi, 3 million bilan. Плюс оформление. Notarius ГАИ si bor. 3 million bizlarga bersangizlar bo'ldi. Плюс shu notarius ГАИ. Esa endi bu yandagi mashinamizni o'tamiz. Xudo xolasa 24-yil Cobalt'imiz, metallari bor. Metallari bor. 20 ming kilometrga yaqin yurgan, o'zimiz berdik bu mashina. O'sha yerda mahallamizda. Hozir endi yangilik kiritaman deb o'zimiz qaytarib sotdi, berdi. Shu mashinamizni xudo xolasa 13 million so'm pul bilan плюс notarius ГАИ, плюс 13 ustira. Mana oylik to'lovi 4 million 700 dan tushadi. 4 million 700 dan. Jentramizga kelsak, Jentramiz ham 23-yil 3,5 ming kilometr yurgan. 3,5 ming kilometr. Aniq narsa shu oxirida chiqib qolgan. Bu mashinamizni jami 13 million so'm pul bilan o'tkazib beramiz. Shu notarius ГАИ si ham ichida buni. 13 million bilan otlarni o'tirib оформить etib berib beramiz. Buni ham oylik to'lovi 4 million 700 dan tushadi. Shu справка hisobidagi Equinox'imiz bor. Full varianti 2000 kilometr yurgan, nomer olib ishlatacak ko'pmiz. 472 million so'mligi 470 milliondan tushib beramiz ozgina. 21 Cobalt'imizni aytib o'tganmiz. Bu yoqda anavi Cobalt'imiz bor. Captiva'miz ham bor. 30 mingmi 29 ming yurgan Captiva'miz. 29 ming yurgan Captiva'miz. Yine holati o'ta sifatli holatlari. Balonlar ham yine paket turibdi. Bu yerlar ham ajoyib. Haqiqiy yurgan holati 29 ming kilometr yurgan. Bu mashinamiz 200 million so'm pul bo'lsa berib beramiz. Kelaverasizlar. Endi ko'na ko'kshillarimiz o'zi alohida. Uni o'zi so'rab olaveradi aljoq odam. Aziz подписчик lar, kelaverasizlar. Xudo xolasa xizmatdamiz. Eng qulayli mashinalarimiz sizlar uchun xizmat qilamiz. Hech og'ri yo'q buning. Masalan, Cobalt aljaq ham yana metani bilan 13 million degan gap hech emas. Kelaverasizlar, kutib qolamiz savdoda.